Salom aziz obunachilar, bugun sizlar bilan men yana Scratch TV dars kanalining egasi. Demek bugün dostlar biz sizlar bilan yana Scratch dasturi haqida gaplashamiz. Undan oldin dostlar Scratch TV dars kanaliga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni sizlardan so'rab qolamiz. Demek dostlar endi ko'p iltimoslarga ko'ra kompyuter orqali emas, telefon orqali Scratch dasturlash muhiti bilan tanishamiz va unda dastur yaratamiz. Demek Scratch undan oldin sizga yana eslatib o'taman. Play Market kirib, qidiruvga Scratch JR deb yozasiz. Scratch JR. Scratch JR. Mana shuni keyin yuklab olib, ochishingiz mumkin. Scratch JR shunday holatda bo'ladi. Kirganlaringizda o'zi bunday holat bo'lmaydi. Hozir dostlar, men sizlarga aniq ko'rsatib beraman qanday holat bo'lishini. Kirishlaringizga yo'q. Mana. Kirishlaringizga yo'q. Kirishlaringizga, masalan, mana bu oynaga men joylashtirdim buni. Demak, men unga kirdim. Mana kiramiz. Kirganingizdan keyin skrajerni o'rnatib turibdi, mana kiraman. Kirgandan so'ng shunday o'yin hosil bo'ladi do'stlar. Va home deganini bosib, mana bu yerda biz ashy yaratgan dasturimiz yana qo'shimcha dastur yaratsak bo'ladi. Kiramiz, bunday bosib tursak do'stlar. Bosib tursak shunday qilib o'chib ketadi. Yangi sprite qo'shish uchun hozir. Yangi sprite qo'shish uchun mana bu ko'rayotgan bo'limingizni bosiladi. Mana bosiladi. Qo'shuv. Mana qo'shuv bosilgandan keyin siz mana shu yerda o'zingizga kerakli sprite'larni tanlab olishingiz mumkin. Endi biz masalan bu sprite yo bu sprite olmaymiz. Biz umuman boshqa sprite olamiz. Biz masalan mana bu mashinani tanlaymiz. Tanlab va so'ngra sizlar o tepadan mana to'g'ri ko'rayotgan bo'lsanglar mana bu yerda to'g'ri deganday to'g'ri ko'rsatib turibdi. Xuddi shuni bir marta shu bitta bossak do'stlar bosasiz. Bunda shuni sprayt tanlab turib, buni to'g'rini bosasizlar. Xizmatdor qatib qoldi telefon. Shuni bosasiz, ana kiradi. Keyin mana bunday bosib turib, ana. Bosib tursanglar, mana mix chiqarib turibsiz. O'chirganingizdan keyin endi bunga biz dastur berishdan oldin orqasiga fon qo'shimiz kerak. Fonni bu yerdan tanlab olamiz. Masalan, bu fonni olsak, keyin shu o'rni yana bossak, mana fon chiqib keladi. Keyin biz mashinani qo'yamiz. Mashina albatta bu fonni mana bu yerga qo'yiladi. So'ngning dasturini mana shu konzu ko'rsataman. Mana shu tugmalar va mana shu tugmalar orqali uni dasturni yozasizlar. Bitta bu dasturdan ko'ra kompyuterdagi dastur yaxshiroq, sababi bunda bu nima qilishini o'qilgan holatda ko'ra olasizlar. Lekin bunda ham ashyo ko'rinib tushuntirishi mumkin. Demak, birini bosamiz. Sara bo'lini buni olib, so'ng buni olamiz. Bundan keyingi dasturimiz bu bo'ladi. Ya'ni bu shu holatni qayta takrorlaydi. Endi dasturni sinash uchun biz mana bu ko'rib mana bu ko'rib turganingiz nima emas, buni emas. Buni bosamiz do'stlar. Buni bosamiz. Mana bu ko'rsatib turilgandi. Bir marta bosamiz do'stlar. Bitta bossak mana kattalashtiradi. Endi biz xuddi shu oyna orqali xuddi shu yerda o'z mana shu yerda hozir u tepadagi yashil bayroqchani bosib mana bu yerdagi yashil bayroqchani bosib ko'ra olishimiz mumkin. Mana hozir do'stlar bosaman. Bizning dastur. Endi bunda xatolikni ko'rayotgan bo'lsanglar daraxtni bosib ketyapti. Bu holat xato deb tan olamiz va biz uni to'xtatamiz. To'xtatgandan so'ng biz bunga boshqa fon qo'yamiz. Ya'ni uni
Tanlı. Bu fon tuz yuruğa kokşat menge. Ha, tuz yuruğa ke nargi fonge nisbeten. Bu nargi fonu uçuvarı. Bunge hali yangi sprite varu. Kayta sprite tanlıyımız. Bana, maşini sprite'ın tanlıyımız. Bana kayta kuşu tepem. Nargi videonu sal ötkiz genler için. Videonu ötkiz mesin kuşlar skeri gidi. Demek, bana bunu uçuvarımız. Bunun desturunu yine kayta düz uçuvarımız. Sarada basalımız. Yeşil bayrakşan alalımız. Bu ko'rsatkich topdirib, so'ngra bu yerda mana bu belgini olamiz. Va uni kattaytirgan holatda sinab ko'ramiz. Sezayotgan bo'lsanglar do'stlar, dastur juda va zo'r. Qisqa oddiy dastur orqali shunday multfilmlar, o'yinlar yaratishingiz mumkin do'stlar. Eslatib o'tamiz, kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha